И bunda АЭС 24 заправка. Bunda mashinam birinchi marta, hali mashina olganimga bir oy ham bo'lgani yo'q. Tentim kesib, vajim ullashga muvaffaq bo'lishmadi. Faqat tenti kesdilar. Ko'rib turganingizdek. Mashinamni kechasi soat 2:30da bo'lib boradi. Tenti kesishdilar, shuda busik turadi. Vajim ullayman deb свет ni yoqdim. Свет yoqqanimdan keyin уже kesib bo'lgan ekanlar. Kola bardan bir de. Yine. Kola turibdi. 23 tane kola bor. Bular o'yladi shekilli, kolani ullagandan foyda yo'q. Bu mashina tinch qo'yadi dedi. Uzoqda mashina turibdi. Bu mashinam keyin keldi kechda 9 dan keyin. Faqat ikkimiz turdik. Bu yerda mashina ketib qoldi. Yo'q emadi o'zi. Bu parking notinch ekan. Shu yerga keladigan bo'lsangizlar, xabardan bo'linglar. Bilmay to'xtab.